Kim to'laydi pulini? Men to'layman bugun. O'rtada ekan, o'rtada. Hammamiz chochma bo'ladi. Assalomu alaykum akalar. Va alaykum assalom. Bir narsani eshitib qoldim. Xo'sh. Ustoz haqida gaplashyapsizlarmi? Aha. Sizlarga ustoz kerakmi? Kerak. Ustozni-chi? Zo'ri bor. Shu urganda boru ichak-chavog'ini sug'urib oladi. Shup. Sekro. Kim o'zi? Oti nima? Shogirdlari kim? Shogirdi bittasi men. Ustoz shunaqa zo'r. Gap yo'q. Shu anchin choyxonada yuribsiz ekanda, choy toshib. Aka, ko'k choy damlab kelavering. Mayli, o'zlaring bilasizlar akalar. Paxtada ekinlarga dori soladigan yigitlar, Ha, biz, Sizni ham qurtingiz bormi? yo, meni qurtlarimni siz doriylar davolanmaydi. Sizlarda doriylar bu alumononga o'xshagan kichkina qurtlarga. Yaxshimisizlar yigitlar? Men sizlarga rahmat degani keldim. Sababi yigitlar kecha meni mashinamni o'g'ridan olib qolibsizlar. Bu mashina meniki. Rahmat sizlarga. Rahmat. Salomat bo'linglar. Meni dalamga ham o'tgan yil dori solib beruvdinglar. Bu yil ham yana dori solib berasizlar. Bo'ldi aka. Sizlar dori solaveringlar, sizlar chunki qurt tilini yaxshi tushunasizlar. Sizlar qurt tilini yaxshi tushunar ekansizlarda, shuning uchun dorilaringlar yaxshi. Ayniqsa bu yoqishim qurt tili bo'yicha o'qigan. Yigitlar, nima birinchiga salabini aytdinglarmi? Yo'q, osh aytganmiz aka. Osh bo'lyaptimi? Ha, bo'lyapti. Endi shunga bir sizlarga minnatdorchilik bildirish maqsadida sizlarga bir endi Xudoga shukr topishimiz yaxshi. Sidqidildan sizlarga ehson qilmoqchi edim. Bilasizlar, boylar saxiy insonlar bo'lishadi. Yashang aka. Sidqidildan, yurakdan. Endi hech qanaqa bo'yinlaringda bu qarz bo'lib qolmaydi. Rahmat akajon. Shu sizlarga atushi. Hech qachon, hech qayerda so'ramayman. Rahmat. Rahmat akajon. Yashang. Rahmat akajon. Rahmat.